Assalomu alaykum ahli guruh. Akalar, ukalar, to'qima to'r setkaladi, nomeradini. Mana to'qima setkaladi, omborda har xil razmerda mana 2 metr. Assalomu alaykum. Bugun yana bir sinva setka sexidan bitta video tayyorlayman. Bugun mana shu to'qima to'r setkalar haqida ozginacha ma'lumot beraman. To'qima to'r setkalar tayyorlari bular baland 1,5 metrga, kattagina orasi 4 ga 4 shekilli, 4 ga 4. Bitta rulonda xo'p 10 metrdan bo'ladi. Naryoqda mana 2 metrliklar. Bu pastliklarni bularni kattagicha kattaroq mana. Kattagicha kattaroq bular. Shuning uchun bular taklab qo'yilgan ularga shu osonroq. Xo'p, apparatni ham bitta ko'rsatib qo'yay. Bunaqa to'qima chiqaradigan apparatda ikkita bor yana naryoqda. Bu eng kattasi 3 ta. Mana bu yerda ham bir bas ikkita apparat bor. Mana birinchisi, ikkinchisi. Ikkalasi ham zakaz bor, zakaz to'qishyapti. Taklab qo'yishgan. Eng kattasi 3 ta. Xo'p, buyurtmaga qarab balandligi mana shu apparat 4 metrgacha chiqarib beraveradi balandligini. Hozir aytmasam 1,5 metrda turibdi, 1,5 metr chiqaryapti hozir. Balandligi 4 metrgacha chiqarib beraveradi. Mana shular mana 2 metr. 2 metr, kattagi 4 ga 4 yoki 5 ga 5, bitta rulonda 10 metr bo'ladi. Shuni balandligini 3-4 metrgacha mana shu apparat chiqarib beraveradi. Buyurtma bersalar ham bo'ldi. Endi narxiga keladigan bo'lsak, narxi xo'p, bu setkani simini yo'g'on qalinligiga qarab, keyin o'sha kattagina orasi katta kichikligiga qarab narxi o'zgarib boraveradi-da. Shuning uchun pastda nomerlar qoldiraman, aloqaga chiqib o'sha narxini kelishib zakaz qilsalar ham bo'ladi. Ishlab chiqaruvchining o'zidan, zavodning o'zidan, mana birinchi qo'l, zavodning o'zidan. Xohlasalar mana shu Telegram kanaliga o'tasizlar. Telegram kanalida ham to'liq ma'lumotlar berib boriladi. O'sha kanal orqali buyurtma qilsalar ham bo'ladi. Mana to'qima setkaladi, omborda har xil razmerda mana 2 metr, 1,5 metr. Bu yoqlarda ham bor. Orqalarda ham bor. Xo'p, zakazga chiqarib berilaveradi. Qanaqa zakaz bo'lsa, balandligi har xil bo'lsa chiqarib berilaveradi.